Davlat xizmatlari orqali kredit tarixi to'g'risida ma'lumotnoma olish tartibidan xabardormisiz? Xizmatdan foydalanish uchun my.gov.uz orqali foydalanuvchining shaxsiy kabinetiga kiriladi. U yerdan izlash oynasiga xizmat turi yoziladi va unga kirib, xizmatdan foydalanish tugmasi bosiladi. Oynada ko'rsatilgan oferta shartini nazardan qochirmagan holda keyingi qadamga o'tiladi. Bu yerda avtomat to'ldirilgan ma'lumotlardan tashqari hudud belgilanadi va arizani qayta tekshirish bosqichiga o'tiladi. Ma'lumotlar qayta tekshirilgach, yuborish tugmasi bosiladi. Xizmatdan 1 yilda 1 marotaba bepul foydalanish mumkin. Keyingi jarayonlarda bazaviy hisoblash miqdorining 5% miqdorida to'lov undiriladi.